Assalomu alaykum hammanglarga, xayrli kech. Hozir ko'zlarim ishib ketgan, chunki judayam yig'lab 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 chiqyapman. Yanayam bardoshli ekanman, chidadim. Bilasizlar, уже 2 oy bo'ldi oyog'im og'riydi. O'sha ozgina ko'z tekkanibdi, gips bo'lgandi, boshqa bo'lgandi, 2 oy bo'ldi, haliyam tuzalmagandi. Onam xavotir olib kelgandilar Toshkentga. Keyin tabib degan insonni oldiga bolam borib kelgan dedi. Rentgen qildim, suvayim sinmagan, ko'rsatmayapti, chiqmayapti. Shu insonni oldiga borib kelgan dedi. Onalar biladida, hech kelolmadim, bir hafta o'tkazdim, tabibni oldiga kelolmadim, lekin oyog'im og'rib o'tkazdim vaqtimni. Вообще hozir judayam ancha yaxshi bo'ldi. Og'riq bo'ldi, qiynaldim. Men ham 2 oy onamga aytmaganman, hech kimga aytmagan.